Xalq ta'limi vazirligi hamda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi xorijiy tillarni o'rganish agentligi qarori bilan o'tkazilayotgan O'zbekiston Respublikasi prezidentining sovrini uchun xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovining shahar, tuman bosqichlari o'z nihoyasiga yetdi. Avvalgi dasturlarimizda shahrimizda o'tkazilgan mazkur tanlov haqida xabar bergan edik. Shahrimizdagi 20 ta maktabning 7-chi, 8-chi, 9-chi sinflari o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan test sinovlari natijalariga ko'ra 5-chi maktab 1-chi o'rin, 11-chi maktab 2-chi o'rin hamda 16-chi maktab 3-chi o'rinni egallagan edi. 5 aprel kuni Olmaliq shahar hokimi Qobil Hamdamov g'olib maktab direktorlari va o'quvchilarini tantanali ravishda taqdirladi. Ularga shahar mahalliy byudjeti hisobidan 100 million, 75 million hamda 50 million so'mlik voucherlar topshirildi. Juda qiziq bo'lib o'tdi. Mana bugungi kunda biz g'oliblarni taqdirlash uchun keldik. Avvalambor xursand bo'ldik. Men menimcha shu o'quvchilar, o'qituvchilarim o'zlari ham xursand bo'lgandir shu natijalarga erishganlari uchun. Ayniqsa shu ota-onalarning xursandchiligini aytmaysizlarmi? Albatta ota-ona shuni kutadi. Qachon haligi o'g'lim yaxshi o'qisin, tillarini bilsin deb albatta farzandlarına alohida vaqt ajratib shug'ullanadi. Alohida shu minnatdorchilikni shu ota-onalarga, maktab direktorlariga, o'qituvchilarga aytmoqchiman. Barchangizga rahmat. Shuningdek, g'olib qatnashchi o'quvchilar va o'qituvchilar faxriy yorliqlar bilan taqdirlanishdi. Yaqin orada o'tkazilishi kutilayotgan tanlovning viloyat bosqichida esa 1-chi o'rinni qo'lga kiritgan 5-chi maktab jamoasi shahrimiz shonini himoya qiladi. Birinchi o'rinni egalladik. Bunda albatta bizning jamoamizning mehnati katta albatta va o'qituvchilarimiz mana shu o'zlarining mehnatlarini ayamay kelishmoqda. 35 yildan beri dars berib kelayotgan kuchli mutaxassis o'qituvchilarimiz bor va mana shu bugungi kunda 7 nafar o'qituvchimiz bo'lsa, shundan 2-3 nafari oliy toifali o'qituvchilarimiz. Shu o'qituvchilarimiz orasida sifr olgan o'qituvchilarimiz ham mavjud. Maktablarga berilgan pul mukofotlarining qanday taqsimlanishi hamda sharoitlar, o'qituvchilar salohiyati xususida 11-chi maktab direktori Rano Bahromova shunday keltiradi. Ingliz tili o'qituvchilarining o'zlariga bo'lgan talabchanligi birinchi o'rinda deb o'ylayman. O'qituvchilarning o'ziga nisbatan bo'lgan talabchanligi ularni hamma vaqt yangilik sari intilishiga undaydi. Shuning uchun maktabimizda 14 ta ingliz tili fani o'qituvchisi bor. Bularning asosiy qismida IELTS, CIFR, TOEFL sertifikatlariga ega oliy toifali o'qituvchilarimiz bor va Havas va Farzona Amerika Qo'shma Shtatlarida malaka oshirish kurslarida o'qib, xalqaro o'qituvchi darajasiga yetib keldi. O'qituvchilar bilimli bo'lsa, demak, o'quvchilarini o'zining kasbiga, ya'ni faniga qiziqtira oladi. Shuning uchun hozirda Olmaliq shahrida barcha maktablarida ingliz tiliga qiziqish juda ham kuchayib ketgan. Hozirgi mana bu yutug'imizni ham biz ko'rsatma asosida 25%ini o'qituvchilarga moddiy rag'batlantirish qilib beramiz. 25%ini esa mana shu guruhimizdagi 5 ta o'quvchimizga sovg'a tarzida beramiz va qolgan 50%ini aynan ingliz tilini rivojlantirish uchun moddiy texnik bazalarni, ya'ni interaktiv doskalar xarid qilish niyatimiz bor va biz bu doskalarni xarid qilamiz, o'quvchilarimizga uni beramiz va kelgusida bu yil 2-chi o'rinni olgan bo'lsak, yana yil 1-chi o'rinni olishga harakat qilamiz. Maktablarning shu tariqa moddiy rag'batlantirilishi ta'lim muassasalarida sharoitlarni yetarli darajada ta'minlash hamda o'qituvchilar va o'quvchilarni til o'rganishga bo'lgan e'tiborini yanada oshirish borasidagi muhim qadamdir. Bu boradagi vazifalarni yanada kuchaytirish maqsadida esa taqdirlash so'ngida shahar hokimi sohani yanada rivojlantirish borasidagi maktab o'qituvchilarining takliflarini tingladi. Menimcha, birga harakat qilsak, ko'proq natijaga erishardik deb o'ylayman. Faqat buning uchun sharoit kerak, bizga nima? Bitta joyda hammamiz yig'ilishimiz kerak va buning uchun bizga vaqt kerak. Komanda bo'lib tayyorgarlik ko'raylik deyapti-da. Sharoit degan
da nima nazarda tutyapti? Misol deylik, 20-chi maktab bo'ladi, farq yo'q. Qaysidir maktabda markaz qilaylik deyapti. Hamma o'qituvchilar, o'quvchilar mana shu yerda o'qisa, o'qitsa, mana shu yerda tayyorgarlik ko'rsa. Tayanch maktab uchun, ya'ni 120 nafar rus tili o'qituvchilari uchun bitta interaktiv doska kerak. Hozirgi kunda o'zimizning imkoniyatimizdan kelib chiqib, o'sha 43 diagonal televizordan foydalanib ishlab kelyapmiz. Lekin natijalar yomon emas. Men tayyorman, agar mana shu 22 ta maktab bo'lsa, har bitta maktabga ham berishga tayyor. O'tganlar berildim, adashmasam. Ta'kidlash kerakki, ta'limga yosh avlodga sarflanayotgan har qanday mablag' kelajak uchun tiklayotgan munosib sarmoyadir.